erim ko'p va'dalar berib, ustidan chiqmaydilar. Nega? Nega siz eringizni va'dalariga ishonib hayot kechirasiz? Ya'ni kutib hayot kechirasiz. Uni va'da berganini kutasiz. Nega? Demak, siz birovdan kutyapsizmi? Demak, sizni ongingizda men o'zim qila olmayman degan dastur bor. Va sizni eringiz sizni o'sha dasturingizni sizga aks ettiryapti. Ya'ni u va'da beryapti-da qilib bermayapti. Chunki siz o'zingiz qila olmayman deb o'ylaysiz. Agarda siz ongingizni to'g'ri dasturlasangiz, men o'zim hamma narsani oson va yengil qila olaman. Men o'zim uchun hamma narsani yarata olaman va qila olaman. Qachonki ongingizni mana shunday dasturlasangiz, shunda turmush o'rtog'ingiz ham o'z va'dalarini ustidan chiqishni boshlaydi. Tashqi dunyo, ichki dunyoning aksi. Turmush o'rtog'ingiz sizga sizni qandaydir dasturlaringizni aks ettirib beryapti. Va bu yerda ayni qaysi dastur ekanligini u yerdagi munosabatni tushungan holda bilsa bo'ladi. Sizga va'da berib ustidan chiqmayaptimi? Demak, siz o'zingizga nimanidir ruxsat bermayapsiz. Demak, siz o'zingizni o'sha narsaga loyiq ko'rmayapsiz. Demak, siz o'sha narsani kelishiga ishonmayapsiz. Demak, sizda o'sha narsani qabul qilmaslikka oid qandaydir noto'g'ri dasturlar bor. Shuning uchun bu yerda tashqi muhit sizga nimani o'rgatayotganini tushunib yetishga harakat qiling, qanday dars olayotganligingizni aniqlang va undan keyin o'zingizga yordam bersangiz bo'ladi.